2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 1.6 super konditsioner mashinamizda yaxshi holatda turibdi. Zazorlar joy-joyida, kapot krilo, orqa krilosida petno kraskalari bor ekan, qo'yin joylari toza deb aytibdilar. Oldi orqa stoykalar pechatdek holatda ekan. 4 yumshoq yaxshi balon. Oldilar bo'ylarimiz but-butun. Mashinada qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Bitta-ikkita undan kosmetika qolgan joylari bor ekan. Salon qismlari ham akkuratni, o'zingiz uchun bitta logika himskiga qildirsanglar, yana ham yaxshi holatga keladi, ko'rishingiz mumkin. Super konditsioner, maytfonlari bor. 364 ming probeg, salon shinali qilingan, metan gazdan ustunovka qildirib qo'ygan ekanlar. Evakor polik. Mashinamiz yonasi yaxshi holatda turibdi. Motor, korobka, hadoy hech qanaqa texnik ishi yo'q deb aytibdilar. O'zingiz uchun bemalol ko'rib, proverka qilib tekshirib olsanglar bo'ladi. 2,5 yilga generalniy daminatsiyasi ham bor deb aytibdilar. Bizning Sutekin kanalimizdan olib, maza qilib haydayman degan akalarimizga bor yo'g'i 3450 bosib oringlar. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 1.6 super konditsioner mashinamizda yaxshi holatda turibdi. Zazorlar joy-joyida, kapot krilo, orqa krilosida petno kraskalari bor ekan, qo'yin joylari toza deb aytibdilar. Oldi orqa stoykalar pechatdek holatda ekan. 4 yumshoq yaxshi balon. Oldilar bo'ylarimiz but-butun. Mashinada qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Bitta-ikkita undan kosmetika qolgan joylari bor ekan. Salon qismlari ham akkuratni, o'zingiz uchun bitta logika himskiga qildirsanglar, yana ham yaxshi holatga keladi, ko'rishingiz mumkin. Super konditsioner, maytfonlari bor. 364 ming probeg, salon shinali qilingan, metan gazdan ustunovka qildirib qo'ygan ekanlar. Evakor polik. Mashinamiz yonasi yaxshi holatda turibdi. Motor, korobka, hadoy hech qanaqa texnik ishi yo'q deb aytibdilar. O'zingiz uchun bemalol ko'rib, proverka qilib tekshirib olsanglar bo'ladi. 2,5 yilga generalniy daminatsiyasi ham bor deb aytibdilar. Bizning Sutekin kanalimizdan olib, maza qilib haydayman degan akalarimizga bor yo'g'i 3450 bosib oringlar.